Namanganda mana shu odamlarni rozi qilish, qadrlarini ko'tarish, qilgan ishlarimizni yakun qilib, yangi rejalarni qilishga kelganmiz. Mana bugun agar mana kimdir bo'lgan eslagan bo'lsa, bosh vazir bo'lganimda Noringa juda ko'p kelardim. Rahmat, rahmat. Ko'p kelardim. Shuning uchun bugun ham mani o'zimni odamlarimni yuborib, mana sizlarni mahallalaring qovus ostida juda rivojlangan bo'lib ketgan ekan. Mana mahalla raisini binosini ko'rdim, joyini ko'rdim. Shuning uchun bugundan boshlab mahalla o'zgaradi, mahallani atrofi ham o'zgaradi, nomini ham o'zgartiryapman. Rahmat. Sho'rsuvmi mahallalaring? Sho'rariq. Sho'rariq bo'lmaydi, yangi Namangan mahallasi bo'ladi. Sizlar rozi bo'lasizlarmi? Shuning uchun juda katta mablag' berdim, 10 milliard so'm berdim, lekin juda katta loyiha qilib, loyihalarni sizlar bilan bamaslahat qilib, sizlarga ko'rsatib, keyin shu loyihalar qilib, juda katta sizlarga joy bo'ladi dam olishlaringga, o'qitish ballaringda o'qishlaringga, tibbiyot ham o'zgaradi, maktab ham, detsat ham o'zgaradi. Rahmat. Rahmat kelganingiz.